Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Sizlar bilan aviakassaviy Surxonodam Jahongir Juma. Xudo xohlasa, bugun число miz 16 dekabr 2025 yil 7:15 da Sankt Peterburg Buxoro yo'nalishi bo'yicha aviaqatnovlarimiz bor. Buni orqa tomonida esa Sankt Peterburg Termiz yo'nalishi bo'yicha aviaqatnovlarimiz bor. Hurmatli yurtdoshlar, xudo xohlasa, xizmatdamiz. Qo'ldan kelgancha passajirlarni o'tkazib kuzatishga harakat qilamiz. Faqat ko'rsatilgan telefon raqamlariga bog'langan holda bilet talab qilaverasizlar hamda bog'langan holda kelaverasizlar. Aviakassaviy xodimlari qo'limizdan kelgancha yordamlar qilib, qo'limizdan kelgancha chiroyli qilib o'tkazib kuzatib qo'yishlariga harakat qilaveramiz. Kuzatishda davom etingizlar. Arzonroq biletlar kerak bo'ladigan bo'lsa, faqat telefon raqamlarimizga bog'langan holda xarid qilingizlar, hurmatli o'rtoqlar. Adashib qolmangizlar. Faqat ko'rsatilgan raqamlar bizga tegishli hamda Telegram kanalimiz bitta, mana shu kanal bizga qarashli. Boshqa bironta bizni kanalimiz yo'q.